Obunachilar, buqani liderini so'raganmidingiz? Mana biz sizga topib qo'ydik. Arzon va sifatli joydan so'ragan akalarimiz uchun. Narxlari 12 million 800 ming so'mdan boshlanadi deyaptilar akamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuhrat Uz YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Chorva ishqibozlari, mana bunaqa buqa ishqibozlari. Akalar, bugungi o'sha buqani liderini boqaman deganmidingiz? Biz sizga topib qo'ydik. Qani bo'lmasa, ularni to'liq ma'lumotini Qahramonjon akamizdan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, tuzumsiz, bo'lyaptimi? Charchab Assalomu qolmang. alaykum. Shuhrat Uzda ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa bittadan like bosib, подписка qilib, chiroyli qilib obunachilarni xursand qiladigan darajada Shuhratjon. Boru novvoslarni tarazini buzib beradigan. Kanalda Legendasi. Kanalda yangisiz, narxni yengil qilib qo'yib berasiz lekin. Lekin Shuhrat Uzdan chiqayapmiz, telefon qilsin, barakadan keyin 200 mingdan bonus qilib beraman. Ikkilanmay telefon qilib. Obunachilar, ikkilanmasdan pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, narxlar o'ta sensatsiya bo'ladi bugungi. Mana bunaqa like bosib, kanalda chiroyli qilib подписка qilib turishsa, Shuhratjon, оптом narxda xudo xohlasa ikkilanmay telefon qilishaveradi. Obunachilar, ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar pastdagi raqamlarga. Narxlarni kelishtirib beriladi yana. Narxlar o'ta qulay. Novvoslar bori chempioni, legendasi. Bulardagilar bir qator ko'rsatib o'tamiz. Buqani liderini boqaman deb so'rayotgan akalarimiz uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar akalar, mana shu buqa sizniki bo'lishi mumkin. Ikkilanmay tonna qilaveradi. Shuhratjon, mana ular. Ularda yoshi necha atrofida? Hali kurak chiqarib bermagan. Hali buzoq. Hali buzoq. Xudo xohlasa yana chicha boqib sababini qilishsa, keyin kurak yorib qoladi. Bitta xirmon ko'tarishadi, xudo xohlasa bular uchalasini. Chiroyli pulga sotishadi. Ha. Obunachilar, xudo xohlasa hali kurak tishini buzmagan buzoq variantlardan. Biri 35 Bo'ylari 1.35 plyusga. Buni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bularni narx-navolari qanaqa bo'ladi? Narx-navolari bori o'ylab turishgandan ham yengil bo'ladi. Xudo xohlasa Siz o'ylab turibsiz ha, qanchadir, lekin undan ham arzon bo'ladi, hoji aka. Undan ham arzon bo'ladi. Uchtasi. Mana uchalasini bir joyga. Hop. Oldi qarshisi yo'q. Xudo xohlasa obunachilar kuttirmay bir joyga telefon qilishsa 40 million ham yo'q. Mana uni. Qancha deysiz? Yengil qilib gapiring. 38, 39 emas. Bir joyga olsin 37 milliondan yana xayri sunnatiga telefon 37 million so'mdan obunachilar yana xayri sunnati kamiga o'tib beriladi. Bonusiga, xayrisiga deydi, lekin pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Narxlar o'ta qulay bo'lyapti akalar. Telefon qilsalaring yanada kamiga xayrga o'tib beriladi. Bular доставка si qaygacha bo'ladi? Bu доставка si Toshkentgacha yetkazib beraman. Undan uyog'i ham kelishilgan holda qilib beriladimi? Undan uyog'i ham kelishilgan holda yetkazib berilaveradi. Obunachilar, 12 ta viloyatdan telefon qilasizlar, kelishilgan holda yetkazib beriladi. Mana endi shu keyingilari. Oq quloq, oq tumshuq degani oyoq qo'llarini ham ko'rsating. Toza shved. Bularni ham ozgina boqsangiz, mana buni bularga o'xshagan katta buqa bo'lib ketadi. 3 oy 4 oy sababini qilinsa bo'ldi. Xudo xohlasa chiroyli qilib sababini qilishsa mollar bori arziydi. Mo gardanlarni ko'rsating. Bir qator kalla boshlardan akalar oq quloq, oq tumshuq Toza oq variantlari. quloq, oq tumshuq. Mo palasalarni ham ko'rsatib. Mol. Lekin o'sha buqani liderini boqaman deb niyat qilib o'tiribsan. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, shu buqa sizniki bo'lishi mumkin. Mana qo'yamiz bitta. Hop. Shuhratjon. Mana uni 22 21 emas. Qancha? 20 million 500 ga ozgina sunnatiga xayrini. Telefon qilishadi 20 million so'mga kamiga yerga o'tib berasizmi telefon qilishsa? Telefon qilmay qilishsa. Lekin xotirjam mol arziydi, boshqa kanallarga solishtirib ham ko'rsa. Shuhrat Uzdan chiqayapmiz deysa 20 million qilib beraman. Obunachilar, tezda pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, narxlarni yanada kelishtirib beriladi. Ana endi mana bu keyingilar akalar. Birinchisi. Bu birinchisi. Mana ikkinchisi. Hop, bular nechtasiga narx aytiladi? Mayda to'rttasiga aytaman. Bo'y vastilari qanaqa bularda? Uchinchisi. Uchinchisi akalar bu. Biri 15 plyusdan olishaveradi. Bularni 1.15 dan olishaveradi. Plyusdan olishadi. Mana bu to'rtinchisi ana endi. Mana to'rtinchisi oq tulpor. Lekin akalar narxlar o'ta ham qulay bo'lyapti. Pastdagi raqamlarga shoshilib aloqa chiqinglar. Shu buqalar sizniki bo'ladi. Mana to'rttasini. Hop. Bularni ham hali yaqin narx aytaman. Yengil qilib gapiringchi. Qochib qilishi yo'q, hali. 17 million 500 dan bir joyga olsin, sunnatiga xayrini qilib. Obunachilar, telefon qilsalaring yanada bularni kamiga, xayriga, bonusiga o'tib beriladi. Kalla boshlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ana endi mana bu keyingilari. Mana bu yerda mana birinchisi. Hop. Shu oyoq qo'llar uzun variantlardan akalar. Mana bu ikkinchisi. Ozgina ariqrog'i, lekin puli qulay variantlari. Uchinchisi. Mana to'rtinchisi bu Mana bu qonidan. to'rtinchisi. Ular Mana beshinchisi. kallavushlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana endi beshinchisi, obunachilar. Beshtasi. Yengil qilib gapiringchi. Shuratjon, mana uni ham hani. Hop. Bir joyga telefon qilib oldim deyishsa, oldi qochisi yo'q. Hali 17 ga o'tib beraman, balobatda emas. 16 million 500 dan bir joyga bor ekan. 16 million 500 ming so'mdan telefon qilsalaring, obunachilar, kamiga, xayriga, bonusiga yanada o'tib beriladi. Bu aytilgan narxlar muhim emas. Savdo qilish uchun ikkilamay telefon qilishaveradi. Ikkilanmasdan pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, shu buqalar sizniki bo'lishi mumkin. Mana endi uchtasi mana. Mo sifat qarang, bular sifat. Uchta sifatli, narxi o'ta qulaylar, akalar. Mo qarang. Mana bu birinchisi, bu Bu ikkinchisi, birinchisi, mana bu ikkinchisi, uchinchisi, akalar. Uchinchisi. Ularni kalla boshlarini ham old tomondan ham bir qator ko'rsatib o'tamiz, akalar. Ular Uchtasini oldi qochisi. yengil qilib. Bir joyga telefon qilib oldim deyishsa, 13,5 ham yo'q, 14 ham yo'q. 13 milliondan sunnatiga ozmaz o'tib. Telefon qilishdan 12 million 700 dan xayriga o'tib berasizmi? Yo'q, 12 million 700 emas. Bitta manashisini Shuratjon. Hop. 12 million 800 ga beraman. 12 million 800 ming so'mga Ha, 12 telefon million qilgan odamga 800 ga xayriga yana o'tib beriladi. Xayriga kamiga o'tib beraman. Ikkilamay Obunachilar, telefon pastdagi raqamlarga ikkilanmasdan aloqaga chiqinglar. Narxlarni yanada kelishtirib beriladi. Ana endi ichkaridan xunojinlar ko'rsatishni boshladik, akalar. Obunachilar, xunojinda narxi o'ta qulaydan so'raganmidingiz? Ana endi xunojinlar bir qator ko'rsatishni boshladik. Ular narx navolar qanaqa bo'ladi, Qahramon aka? Bularniki mana shu yerda beshtasiniki bitta bomba narxda qo'yib beraman. O'ta qulay bo'ladi narxi. Вообще ikkilamay bittadan like bosib qo'ysa, otangga rahmat deb yozib qo'ysa, kommentariyaga. Narxlar vash qulay bo'ladi. Mana bu birinchisi, Mana akalar. birinchisi tog'on. Mol olishni bilmasang, targ'il ol deydi akalar. Bu birinchisi. Bu birinchisi. Mana bu ikkinchisi. Bularni osib qo'yib boshqa qilinmagan. Turgan joyida Turgan oddiy. Joyida hali oddiy holatda. Qanday bo'lsa o'shanda ko'rinadi. Mana bu uchinchisi, akalar. Uchinchisi. Bularni bo'ylari necha atrofida chiqadi? Biri o'ngga olishaveradi. Ularni biri o'ngga olishaveradi. Mana bu to'rtinchisi. To'rtinchisi. Mana endi o'sha siz kutgan beshinchisi. Mickey Mouse. Bu Oyoq beshinchisi. qo'llari uzun variantlari. Bular narxini yengil qilib gapiringchi. Qo'lni beramiz, Shuratjon. Qancha deysiz? Qilamiz. Oldi qochisi yo'q. Hani. Hop. Mana ular 12, 12,5 emas. Bir joyga olsa 11 million 800 dan yana xayri kamiga chiroyli Telefon qilishadi, 11 million 500 ming so'mdan xayriga o'tib berasiz telefon qilishsa. Surat o'zidan chiqayapmiz deyishsin, ketdim. Barakasini bersin. Akalar, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib beriladi. Mollar soni cheksiz. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsalaring ishlaring bitadi. Akalar, videomiz davomida xato va kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz deya bugungi videomizga yakun yasaymiz. Shuhrat Uz kanalidan uzoqlashmang.